Ikki qo'l bilan, ikki qo'l bilan, ikki qo'l bilan buncha, ha. Oling, oling. Ko'proq, ko'proq, ko'proq. Hali ham, hali ham shuncha oling. Javob beraman. Bo'ldi, devor uring. Bo'ladi, bo'ladi. Bitta uring mana shuni. Mayda-mayda yop ekan. Tandirga yopgandek uring. Aha. Uring, yo, yaqinroq, yaqinroq, yaqinroq. Sachraydi ekan, ha. Tirs urib qo'ying, ha. Qattiqroq, qattiqroq. Qattiqroq uring. Bo'ldi, tashlang uni. Bo'lmaydi, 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 bo'lmaydi. Nima qilsanglar qildiryapsizlar deb o'kasi. Dildon, qarang, singlim. Bitta ur, qattiq uring bo'ldi. Sachramaydi-mi? Yo'q. Bunaqa deb qo'rqitmang. Qattiq uring bitta. Ha. Bo'ldi. Sachramadimi? Kulamiz, kulamiz. Mana sigaret Kulamiz, ha, ishlaymiz, ishlaymiz, sog'diramiz, sigaret sog'diramiz. Yosh, yosh gapirib, masha, masha deb yu. Sut qadriga yetadi. Asalim mani, shakarim. Ya zo'r. Muhimi shu suvda muzdek suvni sevib qilamiz. Kecha issiqda edi, bugun salqinda. Odamga issiq ham, sovuq ham yoqmaydi. Suv odamga yopib qo'yishimiz kerak. Durdonani uyi bor. Komment yozinglar. Durdonani uyi bor. Men sizlarga ko'rsataman. Aytaman. Kim qiza bo'ladigan bo'lsa, aytaman. Deb yozinglar. Suv odam uy olgan. Tappiga keyin, tappiga. Torting, torting, torting. Torting, torting. Nechtadami? Qattiq, qattiq. Endi bitta gaplashaylik boy. Kulib qarab qo'y, ha. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Hozir shu sigirni yuvamiz. Cho'miltiramiz. Turibmiz, ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Shakarim. Ha, ha. Ha, Bo'vasan. ha. Yaxshi, yaxshi. Hayotimda birinchi marta sigir sog'dim, ich cho'miltirdim birinchi marta. Qo'limdan hamma narsa kelar ekan. Так что ko'p gapirmanglar.